Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan yurtdoshlar. Terak mahsulotlaridan qanaqa assortiment kerak bo'lsa, aloqa chiqinglar. Juda katta объем da yog'ochlarimiz kelgan. Foydalanuvchi akalarimiz, qurilish qilayotgan akalarimiz kelaverasizlar. Mana shu to'sinlarimiz, o'sha mashhur 4,5 metrlik to'sinlarimiz, 120 ming, 130 ming so'm sotilayotgan to'sinlarimiz, mana shu Instagram orqali kelishgan mijozlarimizga 110 ming so'mdan aksiya narxda qilib beramiz. Qolgan tovarlarimiz ham bor, hammasini aksiya narxda qilib beramiz. Vassa deysizlarmi, мурладка taxta deysizlarmi, terak mahsulotdan nima kerak bo'lsa bor. Katta assortimentlarimiz kelgan. Bu sohaga kirganimizga 20 yil bo'lgan, 20 yillik tajribamiz bor. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Mahsulotlar hammasi ishonchli terak, Kaliforniya aralashmagan, hammasi O'zbekiston Mirza terak bo'ladi. Xudo xohlasa, aloqa chiqinglar. Rossiyada ham bizni kuzatib turishibdi akalar. Bizga aloqa chiqishsa.